Assalomu alaykum, hurmatli Saodat avto kanalimiz do'stlar. Bugun navbatdagi reklamamiz Econex bo'ladi. Zo'ridan 20 lik diska balon qo'ydik. Ko'rinib turgan bo'lsa, do'stlar, yarashganni, yarashmanni kommentariyada izoh qoldirib ketasizlar, do'stlar. 2020 yilning oxirida ishlab chiqarilgan чистый американский сборка bo'ladi. Tonirovka ruxsatnomasi bor. 4 tana 20 lik qo'sh rangdan diska balon tumalaqidan qo'yilgan. Полный мерс ходовой qilingan, do'stlar. Mashina tiq etgan ovoz yo'q ichida yursangizlar. Propan gazam bor plyusini. Xullas, tayyor avtomobil, kelasizlar, bemalol tekshirib olishingiz mumkin, do'stlar. Narxi shokolad narxda 245 million so'm, do'stlar. 40-45 million bilan kelsangiz, через bankomat chiqarib beramiz. Xohlasangiz, barter variant ham qilib berishingiz mumkin, do'stlar. Gentra, Cobalt, Captiva farqi yo'q. Любой avtomobilni ikkalasizlar, ko'rasizlar, tekshirasizlar, yoqsa ustunda kelishib savdo qilib boraveramiz, do'stlar. Xullas, tayyor avtomobil, bir dona laykni bosib, videoni Econex izlaganlarga tashlab qo'yamiz, do'stlar. Zo'r avtomobil, do'stlar, durishini qarang. Hammaga nasib qilsin shunday chiroyli avtomobillar. Yana gap so'z bo'lishi mumkin emas. Diska yarashgan, yarashmaganini kommentariyada belgilab ketasizlar, do'stlar. Xullas, aytib o'tganim, tonirovka ruxsatnomalari bor, tayyor avtomobil. Orqalari электронный bo'ladi, buni bilasizlar, knopkani bosasizlar, o'zi avtomatik ochiladi. Ko'rishingiz mumkin. Bagaj qismlari ham katta bo'ladi buni. Ichida propani ko'rsam ham. Xullas, tayyor avtomobil. Kimga qiziq bo'ladigan bo'lsa, bemalol kelib, telefonlashib, подарочный qilib, chiroylatib qo'yibmiz yana. Bemalol kelib savdolashib olsangizlar bo'ladi. Mana. Katta panorama lyuk ham bor bunda, do'stlar. Xullas, tayyor avtomobil, do'stlar. Bemalol kelib tekshirib olishingiz mumkin. Kimga qiziq bo'ladigan bo'lsa, pastda прямо o'zimni nomerimni qo'yib qo'yaman, bemalol aloqaga chiqishingiz mumkin. 12 viloyatda доставка ham qilib beraman, do'stlar. Pulini tashlasanglar, olib borib uylaringizgacha yetkazib beramiz, do'stlar. Layk bosamiz, videoni Econex izlaganlarga tashlab qo'yamiz, do'stlar.